Bismillahirrahmanirrahim. Al-Badalu izahlavce. Al-Badalu tabi'un. Mumahhalun lehu bi zikri ismin qablahu gayri maksudin li zatihi. Badal tabidir. O'zidan oldingi ism zikir qilinib, o'zidan oldingi ismni zoti qasd qilinmasdan u uchun yo'l hozirlangan tobedir. Masalan, jaddadal amiru al-qasra aktharahu. Boshliq qasrni ko'pini yangiladi desak, جدد فعل الأمير فاعل القصر مفعول به أكثره بدل شيردا أكثره إعراب جهتن أزدان aldingi ismga ergashyapti badal bo'lganligi uchun lekin aslida bu yerda uning zoti qasd qilinmasdan degani qasrni zoti qasd qilinmayapti. Maqsad aksarohu qasd qilinyapti. Ko'p joyi yangilanganligi asosiy e'tibor hisoblanadi. Endi yo'l hozirlangan deganining ma'nosi agar qasr aytilmasa, uni ko'pini yangiladi desa, eshituvchi kishida mavhumlik tushunmovchilik paydo bo'ladi. Wa huwa arba'atu anwa'in. Badal 4 turlidir. Badalun mutabiqun. Muvofiq badal. Agar badal mubdal minhuni aynan o'zi bo'lsa, badali mutabiq deyiladi. Wadi'un nahvi الإمام علي نحوني أساسجس إمام علي در وادع النحوي إضافة بولب مبتدا الإمام خبر علي بدل مطابق بوليبت إمام بلان علي بيت آدم فقط عنوان أيتليبت و badalu ba'din min kullin. Badalu ba'z min kull. Juz'i badal. O'zbek tilida. Jaddadal amirul qasra aktharahu. Boshliq qasrni ko'pini yangiladi desak, ko'pi uning ba'zisi hisoblanadi. Yarmidan ko'p bo'lsa ham. Va badalu ihtimalin. Badali ihtimol bu qamrovchi badal. Mubdal minhuni agar badalni mubdal minhu o'z ichiga olsa o'z ichiga oluvchi qamrovchi badal deyiladi. Insorafa divanu ummaluhu. Idora ketdi uning ishchilari. Ishchilarni idora o'z ichiga oladi. Insorafa fil ad-divanu fa'il. Ummaluhu izofa bo'lib ad-divanudan badal bo'lyapti. O'zbek tilida ham bor. Idora ishlamayaptimi desa, idora tushlikka chiqib ketgan deydi. O'zi idora joyida turibdi. Uni ishchilari chiqib ketib qolgan. Va badalun mubayinun. Badal mubayin yoki badal g'alat deyiladi. Xatoni tuzatuvchi badal. Xuz dirhaman dinaron. Ol dirhamni dinorni deganda aslida ol dinorni demoqchi edi. Adashib dirham deb yubordi. Orqasidan dinor deb to'g'rilab qo'yiladi. Tushunarlimi? Bu yerda ham masalan xuz fe'li amr anta fa'ili mustatir dirhaman maf'ul bihi dinaron badal bo'lyapti. Va yajibu fi badalil ba'di val ihtimali
اَنْ يَتَّسِلَ بِذَم۪يرٍ يَعُودُ عَلَى الْمُبْدَلْ مِنْهُ كَمَا رَأَيْتَ. Vacib bo'ladi badali ba'zda va ijtimolda bir zamir qo'shilib kelmoqligi. Bu zamir mubdal minhuga qaytadigan bo'ladi. Xuddi ko'rib turganingizdek. Ummaluhu dahu aksarahu dahu. Mubdal minhuga muvofiq bo'lgan zamir bo'lishi kerak. Amsilatun misollar lil badalil mutabiqi badali mutabiqqa estaizu billah ihdina siratal mustaqim bizni mustaqil yo'lga hidoyat qilgin siratal ladina an'amta alayhim u sen ne'mat qilib berganlarning yo'li bo'lsin shu yerda ihdina siratal mustaqim Sirotadan keyingi sirota badal bo'lyapti. Asli ikkalasi bir narsa. Faqat ikkinchisi izohlab kelyapti. Habata abuna adamu fil hindi. Otamiz Odam alayhissalom Hindistonga tushdilar. Hasala tufanu fi ahdi sayyidina Nuhin. Sayyidimiz Nuh alayhissalom davrlarida tufon ro'y berdi. Estaizu billah la uqsimu bihadzal balad va anta hillun bihadzal balad. Mana shu shahar bilan qasam ichaman. Va sen shu shaharda muqim turgansan. Shahardan keyingi shahar badal bo'lyapti. Asli ikkalasi bitta shahar nazarda tutilgan, ikkinchisi izohlab kelyapti. Naja minan nari al-Khalilu Ibrohimu. Olovdan Ibrohim Khalilulloh najot topdilar. Al-Khalil bilan Ibrohim degan so'z kalima badal bo'lib kelyapti. Li badalil ba'di. Badali ba'zga misollar. Tala'tul kitaba nisfahu fi yawmin. Bir kunda kitobni yarmini mutola qildim. O'qidim degani. Mutola qilish, a? Buniyal baytu asasuhu. Uy bino qilindi, uning poydevori. Uyning poydevori bino qilindi degan ma'noda. خَسَفَ الْقَمَرُ جُزْءُهُ Ay tutuldu, onun bir cüz'ü, bir kısmı. لَا تَذْهَرُ الْكَوَاكِبُ نَهَارًا إِلَّا النَّيِّرَانِ Yıldızlar kündüzü korunmaydı, lakin ikide yıldız korunadı. Kıyaş ve ay. Mana şu misalda, الْكَوَاكِبُدَنْ النَّيِّرَانِ badal bo'lyapti. Badali ba'z albatta. Agar biz illan nayroni deganimizda mustasno bo'lib qolardi. Hozir nayroni raf holatda turibdi. Li badalil ijtimali. Badali ijtimolga misollar. Nafa'aniyal ustazu nasihatuhu. Ustoz menga foyda berdi, uning nasihati. Ya'ni ustozning nasihati menga foyda berdi degani. Atrabaniyal bulbulu savtuhu. Xursand qildi meni bulbul uning tovushi. Unzur ilal ma'i jarayanihi. Qara suvga uning oqishiga. Tashkurun nasul mujtahida sun'ahu. Odamlar rahmat aytadi mujtahid tirishqoq kishiga uning qilgan ishiga sun'ahu uning ishi yasa'uniyal amiru afuhu menga keng bo'ladi boshliq uning kechirimliligi kechirishi ya'ni uncha-muncha xato qilsam ham
başlığım keçirip yubara veredi degan. Lil badalil mubayini. Badali mubayin yoki badali g'alat dedik, ha? Ishtari ratlan qintaron. Sotib ol bir ratl, bir qintor. Keyingisi to'g'ri. La ta'manil xoina ala zahabin nuhasin. Ishonma xoinga tilla evaziga, mis evaziga. Ukhruj ila lissi bi ason sayfin. O'g'rini oldiga tayoq bilan chiq, qilich bilan. Al haqil farra rakiban himaron farasan. Qochuvchini iziga tush, eshakka minib, otga minib. Bir kishi qochib ketgan ekan, eshakni minib yetib oldi-da, otni min deb to'g'rilab qo'ydi. A'ti sa'ila salasatan arba'atan. Sa'ilga 3ta. Ya 4ta bergin. Tamrinun. I'ti li kulli naw'in min anwa'il badali bi salasati amsilatin. Badalli navlarini har bir naviga 3ta misol keltiring. أحدهما مرفوع وثانيها منصوب وثالثها مجرور. Ulardan biri marfu, ikkinchisi mansub, uchinchisi majrur bo'lsin.